Muhterem teletomoşabiller, barça barça engizge, yakış kayfiyat tilab, menin yurtum telekanalda aman aman dasturunu devam ettiramiz. Biz hali hamon efirdamiz, kayfiyatlarımız alov ve umid qilamiz ki, muxlislarimiz ham kayfiyati mana shunday bir ajoyib ko'tarinki darajada. Xuddi biznikidek. Toppa to'g'ri. Demak, navbatdagi mehmonlarimizni ana endi studiyamizga taklif qilmoqchimiz. Bo'la qoling, bo'la qoling. O'zlarining sadolari bilan kirib kelishadi. Fon bilan kirib kelishadi. Fon bilan kirib kelishadi. Demak, kutib oling. Aziz mehmonlarimiz iste'dodli sozandalar Abdulaziz Zokirov hamda go'zal sozanda Dilafruzxon Abduraimova. Assalomu alaykum. Despacito. Dilafruzxon. Majid o'tiribsiz kerak. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz sizlar deymiz. Abdulaziz aka. Abdulaziz yaxshimi? Yaxshi o'tiribsizlarmi? Rahmat. Yaxshi qolmadinglarmi? Yo'q, yo'q, yo'q. Sen kech qolding, uzr. Sizlar kech qolmading, sizlar ushlanib qoldingiz. Ushlanib qoldingiz. Rafusxon, siz yaxshimisiz? Omonmisiz? Do'stlar, bormisiz? Omonmisiz? Buni qarangki, Dilafruz bilan kursdosh bo'lganmiz. To'xtab turing, shuni aytmoqchi edim. Aziz muxlislar, bugun ham mehmonlarimiz san'atxonni kursdosh do'stlar. Talabalik oltin davrim deb mana suhbatlarni boshlaymiz. Kayfiyatlar yaxshimi? Kayfiyatlar yaxshi. Ijodda nima gaplar? Ijodda yangiliklar bor. Mana sezgan bo'lsangiz, ko'p keldi. Odam yo'q deng. Kech qolganimizning sababi ham bor. Ha, biz bitta birgalikda bir duet ustida ish olib bordik-a. Shu lekin premyeradan avval savollarimiz bor. Maylimi bersak? Savoldan qochmoq uchun bo'lmadi. Ko'p ular nima deydi, haligi urg'uni sozga berganlarda gapirishim yodlardan ko'tarilyapti. Lekin bugun gapirtiramiz imkon qadar. Biz gapirtiramiz. Ko'pchilik Abdulaziz Zokirovni skripka sozisiz tasavvur etmaydi. Aslida skripka o'rnida g'ijjak bo'lish kerak edi, chunki siz oliy dargohda skripkada emas, aksincha g'ijjak sozda tahsil olgansiz. Boshida bunaqa chalgan ekansiz, keyin bunday chalyapsiz. Qulayroq ekan. Nega g'ijjakka xiyonat qildingiz? To'g'ri. Ko'p muxlislarimizga aniqlik kirib ketadigan bo'lsak, men aslida g'ijjakchiman. G'ijjakda juda ko'p tahsil olardik. Ko'p tahsil olganimizdan skripkaga o'qishimiz shart bo'lmadi. Shunchaki do'stimiz aytgandek, oyog'idan yelkaga olardik, bo'ldi. Shu. Hozir O'zbekiston xalq artisti Abduhoshim Ismoilov ustoz ko'rayotgan bo'lsalar, xafa bo'layaptilar siz. Nimaga? Yaxshi g'ijjakcha chiqardi bu boladan. Ha, o'zlari ham skripka chalmayapti. Yo'q. Yo'q. Abdulaziz aka, g'ijjak va skripka chalishda o'xshashlik bormi? Umuman, buni alohida tahsil olish kerakmi har biriga demoqchiman. Endi mana Dilafruzxon klassik sozanda. Yuqorida aytgan ustoz. Siz qanday sozandingiz? Abduhoshim Ismoilov aytib o'tdingiz. Ular mumtoz maqom sozandalari. Men shu o'rtalikni tanlaganman-da. Sharqona sozanda Abdulaziz aka. Sharqona. Shuning haligi e'lon qilishlarda sharqona kuylar, anonslarni eshitgansiz-da. Xullas sharqona nomi o'zingizning ijodingizga juda ham yaqin o'ylab topilgan va bu fikr kimdan chiqqan? Shu o'ylab o'zim, chunki agar jonimga ko'zingizga tushgan bo'lsa, eshitib qolgan bo'lsangiz, hammasini sayqalni ham o'zim qilaman. O'sha kliplardagi har bitta klipmeyker ham o'zimman. Shunchaki komanda tuzaman, hammasiga raskazov qilib berib, ssenariy berib, mana shunday olinishi kerak deb. Masalan, birinchi o'sha Kavkaz asirasini qilganimdan ko'zlarim tushgan bo'lsa, shuni Nozim Tolipov masalan, siz o'tdinglar, bu yerda olinglar, bu yerda olinglar, yo'q dedim. Menga aynan shu masofka kerak, shu narsani o'zi kerak. Hammasini tushuntirib oldimki, yozib chizib berdingiz. Ha, chunki menga o'sha kenglik ko'pchilik yoqadi-da. Mayli, o'sha bir o'zim olinish jarayonlari ham bo'lar balkim. Musiqaga tarjimon kerak emas, to'g'rimi? Musiqa til, millat tanlamaydi. Endi Abdulaziz Zokirovni omadi ham, yutug'i ham balki shundanmikan? Men bitta ingliz bilan gaplashish uchun ingliz tilini o'rganishim kerak, masalan, boshqa fransuz bilan suhbatlashish uchun fransuz tilini bilish kerak. Men o'zimni nimam bor, shiorim bor. San'at millat tanlamas, san'atning o'zidir millat. Bizga tarjimon kerak emas. Nimadir chalsak, kimdir o'zga millat
sozandasi jo'r bo'la oladi va o'sha bir-birimizdan suhbatlasha olamiz. Tushunib ketasiz musiqa sozida, to'g'rimi? O'sha garmoniyasini bitta tushunib olsak, shuni qaytalanganda ular chaladi, keyin biz chalamiz. Hammamiz o'zimizdan kelib chiqqan holda. To'g'ri. Musiqa mana shu til hisoblanadi. Endi Abdulazizga ochig'ini aytaman, men fortepiano, duduk, dutor o'zimizni mana sozlarimizdan. Doira bor, Talatdagi Sayfuddin sovg'a qilganlar xalq artisti. Shunga o'xshaydigan musiqiy sadolarni oshig'imi chalishga qiziqaman, lekin hech skripka chalib ko'rmagan ekanman. Mana ochiq imkoniyat. Mana shuni aytmoqchiman. Menga masterclass haligi mahorat saboqlarini o'tasiz. Bo'lmasam yonmay o'tirib olasizlar. Shu o'ting bu yerga. Bilmagan ekanman. Joy almashtirib turamiz. Cholg'os bobiga qiziqishingizni. Ha. Keling qani. Demak, azizlar, hozir menga Abdulaziz Zokirov skripka chalishni o'rgatmoqchilar. Niyatim bor, uncha nota bilishim kerak-da. Faqat yo'q, o'zingiz burilmang. Ha. O'zingiz turing, men qo'lingizni olay. Ha. Mana. Shuni mana shu territoriya deydimi? Mana bir xil ovoz keladi. Ha. Ha. Ovoz. Ovoz eshitmaganman. Nega endi to'xtaymi boshlanishi? Kirish shunaqa edi. Voy sho'rim. Oldimda shunaqa chiroyli sadolar bor. Qani, mana qilar deylarmi? Yo, siz to'g'ri chalsiz ham katta gap. Siz pastga tushmaysizmi bu tomonlarga? Shunaqa kechadi. Mana qolsam bo'lmaydi, ha? Hozir bunday ham qoyilatadi. Ana aynan mana siz oldin smichokni to'g'ri ushlashni o'rganing. Qanday ushlash kerak? Men uchidan mana shunday ushlash kerak. Ha. Hamma gap mana shunda. Boshqa bo'lib qolish kerak ekan. Keling, Anvar, hamma o'rganishini qilsin. Xitoyliklar mana qo'y o'tiradi, bir narsalar chalib o'tiradi. Shunday qiyin. Aynan mana otamiz shu g'ijjak cholg'usiga berganda buyursin. Xo'p, shunaqa sado chiqqandi bizda ham xunuk dedilar hozir. Yoqimsiz, ha, shunaqa ovoz chiqqanda men ham yo'q chalmayman bu asbobni degandimda keyinchalik mana efir juda katta kuchga ega edi televideniya. Televideniya orqali o'shanda O'lmas Rasulovni ijro etganini ko'rib qoldimda maqom chaldilar mayli u yosh bola edim anglamasdim lekin orada hamma hayvonni o'xshatib versalarda keyin qiziqishim uyg'onib ketdi-yu zo'r cholg'as bobo ekanmidi. Bilasizmi, hozir Abdulaziz siz mana shu sozni qo'lingizga olib, bir ikkita pardada o'sha chalsangiz ham bir yoqimli sadolar taralyapti-da. Anvarni o'sha ijro qilgan musiqasida asablarim qo'zib ketdi. O, siz tushundingiz, u san'at turi. Yo'q. Ha, modern san'at turi. Boya men chalgan kuy o'sha cover yo'nalishi bo'lsa kerak. Ha, cover yo'nalishi o'sha bo'ladi. Hozir aytilyapti-yu, qaysidir qo'shiq buzilsa cover deyapti. Hozir Anvar buzishga usta bo'lgan. Aslida cover boshqa narsa. Mana shogirdlarimiz chalishini ko'rib, chalib edi mana. Ana Ha, bunu hamma chaladi bu. Ezora degan musiqa ekan. Eng nozik joyi ezilib chalar ekansiz. Ha, yo'q, ezilmasiz o'xshamaydi. Albatta qo'ymay turasiz. Hozir o'zingiz aytdingiz, haliga tilimga boyladan bo'ladi-da. Hozirgi navbatdagi savolim benazir sozanda ustoz san'atkorimiz O'lmas Rasulov o'sha har bir hayvonni tovushini o'xshatgandilar dedingiz, to'g'rimi? Sizni ham qo'lingizdan keladi. Harakat qilaman endi. Siz yilingiz nima edi? Meni yilim bitinchi qo'ying. Uni ovozi chiqmaydi. Chiqqan yili. Yo'q, keling. Chiqqan yili o'tib ketganiga shukr. Sigir yili. Ha, men sigir bo'lsam. Bo'ladi. Xo'p. Xo'rozchi xo'roz. Ot yili. Bo'ladi. Xo'p. Qaysi hayvon? Qaysi hayvon? Bilmaysiz, zaparka yaqin turadi. Sal to'xtat. Tosh bilan uringda. Uring tosh bilan. Mana senga. Mushuk. Mushuk yetib kelmadilar hali. Uning uchun mushuk boqishlari kerak. Qanday bor lekin? Qani?
Bugün geçti Nur Siz zerik masakansız ha, Dilafruz. Qanday hamkasbingiz bor? Hayvonlarning ovozini eshitib. Meni hamkasbimchi asab ketayishdan boshqa narsaga yaramaydi. Sizni hamkasbingiz esa kayfiyat ulashadi. Ular qarang, lol. Ну я присоединяюсь к словам моего сотрудника, как он сказал правильно, что я хочу сказать, скрипка это очень тонкий инструмент. Дело в том, что из поколения в поколение передается музыка. Мы можем говорить на разных языках, как сказали, на английском, без разницы. Музыка это такой талант, который люди могут понимать друг друга с полуслова. Вы знаете, говорят, что звук скрипки, он схож с человеческим голосом. Что вот эта вот музыка, которая исходит из инструмента, ее считают королем, королем инструментов. И скрипка, она может заставить человека плакать, рыдать, но может так схватить за больное или так обрадовать. Поэтому каждый звук скрипки, даже слов не нужно. Слушая музыку, человек вдохновляется или печалится. Поэтому инструмент очень сложный, очень интересный. Ну, я считаю, чтобы учиться на этом инструменте, нужен, конечно же, терпение. Верно сказали. Терпение, только терпение. Да, в Рузгалды я бы не могу сказать, что это имя. Что сахна больше старая, да? Без омона мода. Скандоллар, гайланцы. Yaşayın. Doğru et yaptılar. Doğru. Yaplarda John var. John var. 100% doğru et yaptılar. Doğru. Şimdi keling, Abdulazniyam, Dilafruzniyam va bizni tomosha qilayotgan millionlab tomoshabinlarimizni ham kuttirmaymizda. O'sha dastur avvalidagi duetga navbat beramiz. Bu qaynoq Dilafruz Abdurayim va hamda Abdulaziz Zokirov ijrosidagi premyera musiqa bo'ladi. Bu musiqa o'zingizni, nima deydi, mualliflik musiqangiz? Yo, mualliflik emas, shu mashhur taronalarni yig'masi. Papuri. Papuri. Da. Oo, ancha bo'ldi papuri eshitmaganimizga. Zor bo'lar ekan. Demak, San'atxon keling, mehmonlarimizni shu fayzli sahnamizga taklif qilsak, aynan sizlar kelasizlar deb qurib qo'ydik endi. Bo'ldi. Shunga mos ijro bo'lsin deng. Ha, shunga mos ijro bo'ldi. Bitta monitorimiz bor-da, qani? Monitorni olib ketdik. Bo'ldi ishlar. Demak, Omonomon sahnasida mahoratli sozandalar ijro etishadi. Marhamat.